Hurmatli vatandosh, mamlakatimizning xorijiy davlatlardagi diplomatiya vakolatxonalari va konsullik muassasalari huzurida 54 ta saylov uchastkasi faoliyat yuritmoqda. Mazkur saylov uchastkalari O'zbekiston Respublikasi Saylov kodeksining tegishli moddalari hamda Tashqi ishlar vazirligining O'zbekiston Respublikasining xorijiy davlatlardagi vakolatxonalari huzurida O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi saylov uchastkalarini tuzish haqidagi taqdimnomasiga asosan tashkil etilgan. Xorijiy davlatlarda bo'lib turgan O'zbekiston fuqarolari prezident saylovida qatnashish uchun konsullik ro'yxatiga kirishi shart emas. Bu barcha yurtdoshlarimizga qayerda bo'lishdan qat'i nazar, prezident saylovi kuni o'z konstitutsiyaviy huquqidan foydalanish imkoniyatini taqdim etadi. Xorijiy davlatlarda joylashgan uchastka saylov komissiyalarining manzillari ko'rsatilgan interaktiv xarita Dunyo axborot agentligi saytida e'lon qilingan. 2021-yil 24-oktyabr O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi kuni.